از جای شور سمه چیده ما یاقان همه سنو من گفتش شب قویده داری داشت کلیب دسترخانه خواراب چون نشان آره های کمیسم حالی که نازی سخره نیده دوبار بر گروب گلی اکبرگان قزلری که منه توی که ندیده گلی اینجا چای شو گتین رحمت تویلر مباره بسن بخت سادتنی کوری یوری لیاشلن سادت هم عمر بولدیو شیره شو آقایلری سلیگه خوشیل میگم او خالی ها اویلندی رسا بولده دوستم یا ایت کویلری محلگه ارلش یورسن منه شو رخی گنشی ده تاقن چاچونی بوی اوگه نقره منه خوی بر برکن باب بیمه اوزم خنده آگی ردی گرشید چای گفره خاطر زور شده یا منه بیمه سه نیده سن چایی زوب خاطر زور گرش شکل بی خود الکی وقت تیمر اشگرگه کرشگنده اینه اوز داری قرب تره سرلن چکن منم اما زور یکن وقتی ده گلشتی جواب گلی بی کچ گلشتی کچ گلشتی کولم اگه اینده Ayağına anılar gibi araba et. Koyların şura uğraşsın. Hop hop hop. İhtiyar bolları. Hoş. Kır uğramız mı? Hazır kıramız. Hanım. Aa koyu kapta yeken ha. İyi. Kite yeken. İyi. Kuşta yok. İyi. Hadi var. Hı. Kudence koşur var ettim. Firmi firmi remez mi? Ha mayli, qo'y o'ring, qo'y o'ring Tolib aka. Yaxshi-ku. Qani kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizlarmi? Assalomu alaykum. To'g'ri keldingmi? To'g'ri keldingmi? Qarabolar, yuri, yuri. Cho'foyda yaqari. Qarabolar, marhamat o'zlaringizdan bo'lsin. Assalomu alaykum. Bismillah. Rahmat, rahmat, rahmat. To'g'ri. Labbay aka. Zire bo'l, cho'foyda. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Temir çay uzatıvar. Rahmet. Qani ko'k shoychasin pamir. Ko'k. Qani, marhamat. Qani, o'zingga bich. Arraka. O'zingiz ham olinglar endi bunda. Qarab o'tiringlar. Olinglar. Qani, ukajon. Qarab o'tiribmiz. Tortinmasdan o'tiring. Qarab o'tiribmiz. Ertaga xudo xolisa oshni o'tkazib olsak, hay, nu o'tadi. Tashlanmang, o'tadi. Unda qarindosh urug'i bilan yig'ilishib, nahorga oshga vaqtliroq kelasizlar deydi. Albatta. Dunyoda bizni to'ylar daqa fayzli to'ylar yo'q. Xudoga shukr, o'zbek xalqini bag'ri keng. To'g'ri. Yo toba, qayerdan keladi bu o'lgur? Uxlab yurarkanda. Choydan qo'y. Hop, hop. Uyqusizlikdan xudo asrasin. Ha, shunday ta'sir. Dasturxoniga bor yo'g'ini to'kib sochadi, ha? Shuni aytasiz. Ha, to'ylar to'kib sochir. Faqat keyingi paytlarda shu ozgina oshirib olyapmiz-da. Masalan, Tunokro og'aynimi to'yida xudo tomonidan 170 tasha odam kepti. 195 ta. Men o'zim sanadim. Ko'cha ko'rgan odamdir-da. Ha? Ha. To'g'ri aytasiz, hamma ko'chadagi bekorchilarni olib kelganga o'xshaydi. Olinglar, qani, olinglar, shirin aka. Ho, aka. Hammamiz ham ko'cha ko'rgan odamlarmiz.
Hayinde toychiliği de toy köpçiliği bilen. Doğru, doğru. Toy köpçiliği bilen. Lekin köpçiliğini köyününe amakçı bulup şu başka tamallarını unutup koyup bizde. Şimdi olsa kal bizde avlat ser uruğ avlat. Bitesini etmese ikincisi kapı bulundu. Endi xudo jonlasilarni qo'ydilarga bir gap kelmasin. O'zingizlarga qarab ish qilaveringlar. Ha, maslahat bilan bo'lgan to'y tarqalmas dedilar. Ba'zi bir urf-odatlarimiz buzilib ketyapti. Ba'zi bir odamlar me'yordan oshirib yuboryapti deb gapiryapmiz-ku, lekin gap gapligicha qolib ketyapti. Shu haqda aytmoqchimiz, xolos. Maslahat bilan bo'lgan to'y yaxshida, nima deysiz, xudo? Albatta, albatta. To'ppa to'g'ri gap. To'y va maslahat bo'lishi. Ya, xudojon, tushungan odam ekansiz. Endi aka, chidaganga chiqargan. Ya, ya bizi tushunmadım, o nima deganingiz, uka? Akbar, bu yog'ini bollarni o'zi olib boradi. Xotirjam bo'ling. Rahmat, Akbar. Gazoliga yaxshi shu bollar bor ekan. Ha. Ha, bu bollar juda ma'nili bollar. O'rniga qo'yadi. Nima dedim men? Nima dedim? Yomon gapirmayman. Nima dedim? Hamma bilan odamni tarbiya etgandan keyin xudomiz axir uyat bo'ladi, qarindosh bo'lamiz. Xudo xolasa. Yo'q, choy. Men nima dedim? To'g'ri tushuntiraman sizga. To'y. Bor choy. Voy, to'y maslahat bilan bo'ladi. Maslahatga to'y tarqamas degan gap bor, tushunasizmi? Shu gapni yo'qman. Ey, qala choy bilan qo'shmasar bo'l dedim. Nima dedim? Jalla aka, ikkita to'y bitta qo'yli ekan. Olib chiqib qo'yib yuborasiz. O'zingiz bey, o'zing kirib xabar olib chiq, cho'ta. Bo'ldi gap yo'q. Bilasiz, agar kerak bo'lsa, turmush sa odamni so'rashib qurib ketgan. Katta ketdingiz o'zingiz. Gapingizga tichat qilasizmi? Bilasizmi kim bo'lganman? Yo'q, bilasizmi kim bo'lganman? Qalay, yaxshi o'tirib, tichat qilaman. Voy, yirib turib tuzdog'iga tupradi bo'l. Qalay odamsizlar sizlar o'zingiz. Voy, tamara tichat qilasan deysan, kimga tichat qilamiz? Nimaga tichat qilamiz? Ko'cha o'zingiz bo'lsin. Mayli bo'lmasa. Kamchiliklar yo'q bo'lsa kerak. Toba ajali hammasi joyida. Nimaga bu to'lla tayyormi? Ha, mana tayyor. Yashaydi. Xohlayaptimi? Kiydiraveringmi? E, vohab aka, gaplamayapman. Shunaqa ham bo'ladi. Mana ukajon, qani Kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Salomat bo'ling. Yaxshi boring. To'ylarga buyursa hamma aka. Bo'ldi o'zi yilbos. Hep hasab buzilgan, o'ylab ham ko'chib ketdi. O choy ichsam. Qo'y. Yo'lama dedim. Gapimni oxirigacha eshitib qolsa, taqqa shuna qara bular. To'ylarga qo'yib qo'ydik. Kimdir gapirish kerak haqiqatni. Bo'ldi. Yo'qda yo'qmi? O'tir. To'ppa to'g'ri gapirding, qo'yilma. Kirganimda jali nima bo'ldi o'zi? Men tushunmadim. Nima bo'ldi? Men kirdim, qarasam, bollar nima debdi? Yo, Tolib, men haligi jali namcha ali yurasam, shu turib gapirsang-chi. Yo, men qarasam suv quyganday. Ho, menga qara Jalil. Nimaga dovda deysan? Nima balo qildilar yana? Mahallada sen dodo hojasan, bu yerda men dodo hojaman. Ey, qanaqa odamsizlar o'zi? Sizlarga bir ish ishonib bo'ladimi? Birovni to'y bo'lsa, xudo tarafdan kelganlarga ham shunaqa qiladimi? Ha? Hey! Javob kelaymi? Sire! Xo'p, xo'p bo'ladi. Mas'uliyat bormi sizlarda?
تشیش که خلو سلنگ دایم ایشکل دیبار خلو سلنگ اغانه سا کسل خانه نه ایت بس هم بولده یعنی قیصر ایشلر این بار قیقاتا یازم قویگندم همه ایلی شرطم از قیق خبر سلنگ الگو دلگو تا بقلدم یاشلرین بر جاگه بار قویگن بوسه ابو یاقی شم لیتشه سلنگ این بولارده اویتم از ما یعنی تقم بخلنه آلده آدملاری یه وزه حیاتی لده براو نسنه قوهلقی گمسلر دوره ما؟ حقیقت هاینده چون مادم من گپرد ترگم بوزم ها بون مقرش کن اوزم ها گپرور من اشتو هم منو یه من نمدوا دودم ها ها یا من نمدوا دودم با چی دن گپر؟ با چی دن؟ شاشولم از دن گپر بر؟ کلکه خواستله ما؟ سم بزن نمه خواستم ها؟ منم چشمدم آدملنی این سابکه چکرب اسراوگرچیلی قمه ایله دیگنه عیب بوسه بلمدم یعنی ابو تیمر 30 یل عمرنی جنایتچیلیکه قرش کرشی اتقزگن آدم Hozir iste'fodagi podpolkovnik. Uch kun bo'lsa. U ma'rifatchi. Uni 30 dan ortiq fan nomzodi, fan doktori, shogirdlari bor. Haligi nishon bor-u nishon. U oddiy bir ximik. Lekin 200 dan ortiq ixtirolari bor. 200 dan ortiq. Ikkita oltin koni topgan. Orttirgani bitta infarkt bo'ldi. Ammo anu sunnat 35 yil qurilishda ishladi bechada. Chilonzorni men qurganman deb maqtanib qo'yadi. Tushunasanmi? Hozir yeshikni ko'rsa ko'ynaydigan bo'lib qolgan. Tushlariga kirib chiqamish. Sen bu sen ulega hayatta nimani qoyil qildinglar deb zo'r gapirdinglar ki qoyil qoldim og'ayni. Gapingga qo'shilishimi? Bola gapingga javob ham topolmadi. Alloh qahtoram bilmasayi dunyoting. Mosk shirini kuydirgizga yeb yoting. Aman bo'l.